А у тебя в кармане пусто. Ты один и тебе грустно. Bye-bye. Забила на стресс, я делаю лям. Ты пишешь мне хейт, я делаю два. Шоу-бизнес, мой инстаграм. Я твой стресс. Ozgina ma'lumot berib o'taman. Kursim nomi Xrustal va Telegram yopiq kanalida video darsliklar orqali 1000dan ortiq o'quvchilarim o'qib, natijaga erishgan. Kurs video dars holatida bo'lgani uchun sizga qulaylik yaratadi, vaqtingizga qarab o'rganishingizni va detallarigacha har bittasi alohida ko'rsatilgan va sir asrorlari o'rgatilgan noldan boshlab. Bu kursimda zarpaga mos taqinchoqlar, tilla qoshlar, har xil koronalarni ham zebigardonlarni o'rganishingiz mumkin. Kurs narxiga keladigan bo'lsak, katta Xrustal kursim narxi 850 ming so'm. Bu narx ichida bazaviy darslardan tashqari zamonaviy smola va паяльник darslari ham qo'shildi. Kurs taqinchoq yasashdan tashqari o'z ichiga shaxsiy brendingizni rivojlantirish, Instagramda, Telegramda qanday qilib sotish, rivojlanish, obunachilarni ko'paytirishni ham o'z ichiga oladi endilikda. Bu bilimlarni egallash uchun mana o'zim 1000 dollardan ortiq pulimni bilimga, kurslarga tikkanman. Siz esa 850 ming so'm ichida ham hunar o'rganib, ham qanday qilib sotuvlarni yo'lga qo'yishni, shaxsiy brend qilishni ham o'rganishingiz mumkin. Hoziroq kursga yozilgan 30 ta insonga boshlang'ich ish qurollarini bepulga sovg'a qilib jo'natamiz. Buning uchun quyidagi telefon raqamlariga qo'ng'iroq qiling yoki Telegram orqali bog'lanib kursga yozilishingiz mumkin.